assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz judayam ko'p ayollarimiz savol berishgan meni bolam yetti oylikka yetmasdan tug'iladi yoki yetti oylikda tug'iladi sakkiz oylikda tug'iladi bir emas ikkita ba'zi ayollar uchta bolam ham erta tug'ildi buni sababi nima qanday oldini olsam bo'ladi degan savollar bilan murojaat qilgan shuning uchun ham mana shu to'g'risida to'liq ma'lumot berib o'tmoqchiman endi eng birinchi o'rinda uh, biz o'zimizni uh, tushunib yetishimiz kerak ya'ni sizda o'zingizda uh, kechayotgan holatlarni ya'ni mana shu erta tug'ilish sizda sodir bo'lgan ikkinchi yoki uchinchi homiladorlikda judayam e'tiborli bo'lishingiz kerak o'zingizga juda yam uh, quloq solishingiz kerak mana shu erta tug'ilish alomatlarini albatta bilib olishingiz kerak erta tug'ilish alomati birinchi o'rinda albatta qorin atrofida xuddi hayz oldidagi og'riqdagidek og'riq boshlanadi xuddiki suyaklar ochilganday suyaklar zirqiraganday og'riq boshlanadi ba'zan suv kelish holatlari kuzatiladi og'riq asosan mana shu qin tarafga bel va qorin atrofida bo'ladi qorin atrofidagi og'riqlar yig'ilib qinga borib tiqiladi xuddiki qinga nimadir tiqilayotgandek tuyuladi xuddiki tasavvuringizda qiningizda xuddi nimadir og'ir narsa osilb turgandek tuyuladi выдеleniya haddan tashqari ko'payib ketadi ba'zi ayollarda ich ketish holatlari kuzatiladi mana shu ich ketish holati ham sizda bilingki erta tug'ilish alomati bo'lishi mumkin bachadonda tonus haddan tashqari ko'payadi qorinni ushlab ko'rganingizda u judayam qattiq bo'ladi bu ham tug'ruqni alomati hisoblanadi mana shunday alomatlardan keyin sizda qonli ajralma kela boshlaydi ba'zi ayollarda birdaniga suv ketib qolish holati kuzatiladi demak mana shu suv ketib qolishigacha yetib boradigan bo'lsangiz mana shu og'riqlar shunchaki o'tib ketadi deydigan bo'lsangiz suv ketdimi demak bola tug'iladi degani o'zi biz qachon mana shu homila erta tug'iladi deymiz albatta o'ttiz olti haftalikgacha bo'lgan davrda homila tug'iladigan bo'lsa biz buni erta tug'ilish deb aytamiz endi sababiga keladigan bo'lsak bittagina sababi yo'q har bir ayolda har xil sabablar bo'lishi mumkin misol uchun sizni bachatoningiz kichkina uzoq muddatli homilani ko'tara olmaydi yana shunaqa holat bo'ladi homilador ayollarda tez tez abort qilishlar yoki bo'lmasam mana shu homala ko'p tushgan holatlari ko'p abort qilingan holatlari ikkitadan ortiq homila erta tug'ilish holatlari paydo bo'lgan bo'ladigan bo'lsa bachadon mana shunga o'rganib qoladi ya'ni bachadon uzoq muddat homilani ko'tarib turolmaydi keyingi homilador ayoldagi qon kamlik ham erta tug'ruqqa olib keladi qanday qilib qon kamlik erta tug'ruqni paydo qilishi mumkin demak a, qon e, kam bo'lgandan keyin yo'ldosh qonni homilaga yaxshi yetkazib bera olmaydi Buni shu a, qon yaxshi tortib olishi uchun qonni uh, yaxshilab tozalab havoni kislorodni tozalab homilaga um, yetkazib berish uh, uchun judayam qiynaladi ya'ni yo'q qonni tortib olib bolaga yetkazib berish uchun yo'ldosh ancha charchaydi va natijada yo'ldosh erta qariy boshlaydi uh, mana shuni evaziga albatta sizda erta tug'ruq amalga oshishi mumkin keyingi homila yo'ldoshidagi muammolar mo ham erta tug'ruqqa sababchi bo'ladi homila yo'ldoshini erta ko'chishi ham erta tug'ruqni bir katta sababi va homilani nobud bo'lishiga katta bir sabab bo'ladi keyin haddan tashqari хронический infeksiyasi bor ayollarda ham erta tug'ruq bo'lishi mumkin keyin yana juda yam ko'p ayollar so'rashadi menda egizak homila bu erta tug'iladimi deyishadi albatta egizak e, homilador ayollar yoki uchta to'rtta мнoг deymiz mana shu ko'p homilali ayollarda ham erta tug'ruq amalga oshadi qandli diabeti bor ayollarda ham keyin qonda umuman davleniyasi o'zini qondagi muammolar ham erta tug'ruqqa sababchi bo'ladi keyin genetik faktor ya'ni ayolda gen tomonlama erta tug'ruqqa moyil bo'ladigan bo'lsa ham mana shu erta tug'ruq amalga oshishi mumkin oddiygina yiqilishlar tashqi ta'sirlar ham kuchli siqilish ko'p yig'ilish har xil janjal g'urbatlar yoki kam ovqatlanish ko'p asabiylashib ko'p yig'lash ham og'ir mehnat qilish og'ir yuk ko'tarish ham hozirgi kunga kelib erta tug'ruqga ke, asosiy sababchilardan biri hisoblanadi to'g'ri ko'pchilik aytishi mumkin ba'zi bir ayollar ko'p mehnat qiladi lekin erta tug'ruq amalga oshmaydi deyishadi besh qo'l barobar emas hammada organizmi har xil keyin avvalgi davr bilan hozirgi davrni ham solishtirishni umuman keragi yo'q chunki ekologiya judayam o'zgarib ketgan hozirda eng ko'p uchraydigan sababi bu ko'p marta abort qilinganidan yoki ko'p marta tug'ruq amalga oshirilganidan yoki bo'lmasa mana shu qon kamlik yaxshi yeb ichmaslik va ko'p siqilish haddan tashqari qo'rquv ham onalardagi haddan tashqari qo'rquv ham erta tug'ruqqa sababchi bo'ladi endometriozi bor ayollarda ham erta tug'ruq amalga oshadi vachadonda miomasi bor ayollarda mm, keyin yana a, garmon a, garmonlar yetishmovchiligi mana shu garmon yetishmovchiligiga juda judayam ko'pchilik ahamiyat bermaydi yoddan chiqaradi ya'ni progesteron garmoni yetishmasligi prolaktin garmonini muddatdan oldin ko'tarilib ketishi haddan tashqari ko'tarilib ketishi qalqonsimon bezi garmonidagi muammolar yod yetishmasligi ham erta tug'ruqqa sababchi bo'ladi shuning uchun ham homilador ayolda bir marotaba mana shu uh, uh, homila muddatidan oldin tug'ildi ikkinchi homiladorlikda har taraflama e'tiborli bo'lishingiz kerak garmonlarga ham shu progesteron uh, garmoni normal holatda ekanligiga e'tibor berishingiz kerak qanday qilib oldini olish mumkin albatta vitaminlar kompleksini to tug'ilguningizcha iste'mol qilishingiz kerak yod tanqisligidan uzoqroq bo'lishingiz kerak yodga boy mahsulotlar iste'mol qilishin kerak ayniqsa zo'pa buqog'i bor ayollar homiladorlikda judayam ehtiyot bo'lishi yodga boy mahsulotlar iste'mol qilishi va endokrinolog nazoratida turishi tavsiya qilinadi keyingi o'rinda ayollar stresslardan anchagina uzoqroq bo'lishingiz tavsiya qilinadi haddan tashqari qo'rqmang ba'zi ayollar haddan tashqari qo'rqib homilasi o'z uz, o'zidan aa shu erta tug'ilishiga o'zlari sababchi bo'ladi endi qanday qilib oldini olish mumkin demak yuqoridagidek vitaminlar kompleksini iste'mol qilish to tug'guncha iloji boricha har doim shifokor nazoratida bo'lish og'ir mehnatdan uzoqroq turish tavsiya qilinadi agar sizda qorin haddan tashqari qattiq bo'lib qolgan bo'lsa Ə, va qorin atrofida pastga qarab og'riqlar paydo bo'ladigan bo'lsa zudlik bilan shifoxonada yotishingiz kerak uy sharoitida erta tug'ilishni qanday to'xtatish mumkin degan savolga esa uy sharoitida erta tug'ilishni agar u boshlangan bo'lsa to'xtatib bo'lmaydi faqatgina shifoxonaga borasiz sizga kerakli dorilarni tavsiya qiladi ba'zi ayollarga papaverin pv tavsiya qilingan taqdirda misol uchun besh oylikda deymiz olti oylikda ham tavsiya qilinadi bir kunda ba'zan agar erta tug'ruq alomatlari bo'ladigan bo'lsa uch mahaldan ham tavsiya qilinadi ayollar qo'rqishadi qo'yishga ya'ni orqaga qo'yish tavsiya qilinadi judayam erinchoq umuman o'zlariga e'tibor bermaydi tabletkalarni ichyapsizmi degan savolga esimga tushganda yodimga tushganda ichaman yodimdan chiqib içi ketsa ichmayman deyishadi agar siz juda judayam erinchoq bo'ladigan bo'lsangiz sizga gə, agar hech narsa yordam bera olmaydi chin ko'ngildan xohlasangiz chin ko'ngildan e'tiborli bo'lib ollohdan so'rasangiz albatta farzandingizni eson omon bag'ringizga bosib olasiz bugungi ma'lumotim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling